Rahmat kattakon, yaxshi. Akajon, iltimos, ipodromga shundoq o'ng tarafingizga qarang. Ey aka, sal nariroqda gaplashing, jim. U har xil gaplarni gapirmaymiz. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, manam Chobrahimovda ishlayman. Да, yaxshi. Yoningizdagi odam yo'talyapti. Ha, yonimdagi odam yo'talyapti. Bugun sizni hayolimdan o'tkazgandim. Nega? Menimi? Nega? Assalomu alaykum. Toshkentdan Moskvaga qancha avtobus? Toshkentdan Moskvaga 800 ming so'm, bemalol kelib bilet xarid qilishingiz mumkin yokida offlayn bilet xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sobir Rahimov Toshkent avtovokzaliga kirib, ikkinchi qavatga ko'tarilsangiz, ofis hamda kassalarimiz mavjud. Bemalol ofis kassalarimizdan onlayn bilet xarid qilishingiz mumkin. Xayollaridan o'tibsiz. Ha, shu xayollardan o'tibman. Subhanalloh, subhanalloh. Да. Yoki 80 80 raqamlarimiz orqali onlayn bilet xarid qilishingiz ham mumkin, aziz vatandoshlar. Salom, men Moskvadan kelganimga 2 oy bo'ldi. Гости qilib kirgandim, to'la urdim. Endi qaytsam.